Assalomu alaykum. Uyga tunuklofon MDF patologiya dekor plus qilmoqchi bo'lib yurgan hurmatli obunachilar, sizlar bilan har doimgidek Kamina usta Shohruxbek sizlarga bugun uyni patologik qismiga qanaqa lustra qo'ysam ekan deb o'ylanib yurganinglar uchun kosmos lustralarni koniga kelganman. Xudo xohlasa birma-bir narxlari bilan tanishtirib o'taman. Sizlar uchun xudo xohlasa eng arzon narxlarda chiqarib beramiz. Undan tashqari 2026-yilda bizda yangiliklarimiz ham bor. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, video davomida batafsil tushuntirib beraman. Hurmatli obunachilar, bizning manzilimiz Andijon viloyati Asaka shahrida. Hozirda butun O'zbekiston bo'ylab mana shu kosmos lustralarni bizdan xarid qilsangiz, dastavkasini mutlaqo tekin qilib qo'ydik. Undan tashqari narxlarni ham juda ham arzon qilib qo'ydik. Misol tariqasida aytadigan bo'lsam, mana shu kosmos lustralarni 2 metrgachasini $200 2025-yilda sotgandik. $150 dastavkasi mutlaqo ichida olishingiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari hurmatli obunachilar, bilasizlar, hozirgi kunda 2026-yilda juda ham ommalashib borayotgan, trendga aylanayotgan alkafon fasonga ham yangicha dizaynga ega bo'lgan lustra zakazga tayyorladik. Ko'rishingiz mumkin. Oppoq rangda. Qarang, hoji aka, sizni qalbingiz kabi oppoq rangda. Chekalari mana bunaqa naqshdor gullari bilan. Undan tashqari mana shu chekalari ham yonadi va undan tashqari 5 ta LED chiroqlari bilan jihozlangan mana shunaqa 4 burchak razmerdagi high-tech oppoq fasonlarni o'rtasi bo'sh qolib ketyapti Shohruxbek. Mana shu o'rtasiga qo'yishimiz kerak deganlar uchun mana shunaqa lustralarni ham tayyorlab qo'ydik. Buni narxini $140 dan mutlaqo dastavkasini tekin qilib, butun O'zbekiston viloyatlari bo'ylab yetkazib beramiz. Samarqanddanmisiz, Surxondaryodanmisiz, Gulistondanmisiz, Jizzaxdanmisiz, bizga aloqaga chiqing. Butun O'zbekiston bo'ylab xudo xohlasa o'zimiz tekinga olib borib beramiz. Endi bizda yana bitta yangiligimiz bor. Bu nima desangiz, bilsangiz, darvozaxonalar o'rtacha 7 metr bo'ladi uzunligi. Ana o'sha 7 metr darvozaxonalarga mana shu kosmos lustrani bir donasini qo'ysam kichkina bo'lib qolyapti. Ikkitasini qo'yadigan bo'lsam yonma-yon bo'lib qolyapti. Ya'ni orasi yaqin bo'lib qolyapti degan obunachilarimiz uchun biz mana shu kosmos lustrani yoniga bola chaqani ham yasab qo'ydik. Qaranglar, bu kosmosni nima deb atasak bo'ladi? Endi Saturn deymizmi? Fikringizda yozib qoldiringlar kommentariyaga. Bu kosmos lustramizni narxini $250 bola chig'i bilan birga qilib beramiz. Ya'ni mana bu lustramiz $150. Agar siz qo'shimchasiga bola chig'ini ham oladigan bo'lsangiz $250 bo'ladi. Shunda ikkita $300 ga emas, $250 ga mana shunaqa bitta butun bola chig'i bilan birgalikda qo'yib olishingiz mumkin bo'ladi. Hurmatli obunachilar, mana shunaqa 6 metrdan 8 metrgacha bo'lgan uzunlikdagi darvozaxonalarga mana shu kosmos lustra qaranglar, juda ham chiroyli holatda bo'lib chiqadi. Bu yerda bizda turlari juda ham ko'p. Kelinglar narxlarni bir tanishtirib o'taman. 120 santimetrlik kosmos lustramiz atiga $100 dan butun O'zbekistonga tekinga dastavka qilib beramiz. Avvalgi kosmosimiz 125 santimetrga, uzunligi 2 metr $150 dan, yonida xuddi shu avvalgi kosmosning tikka turgan holatida ko'rishingiz mumkin. Yonida 120 santimetrligi $100 dan, yonida $150 ga xuddi shu kosmosimizning avvalgi ko'rinishi. Bu yerda 135 santimetr uzunlikka ega bo'lgan yangicha dizayndagi kosmosi bor. Ana buni ham $100 dan qilib beramiz hurmatli obunachilar. Mana bu yerda 80 santimetrli qorasidan xohlasangiz, oqidan xohlasangiz high-tech darvozaxonalariga mokrisidan bor. Bizda har qanday turdagisidan bor. Optim narxlarda oladigan bo'lsangiz, biz aytgan narxlardan yana ham arzonroq qilib berishimiz mumkin bo'ladi. Endi agar meni darvozaxonam yoki to'yxonamni eni juda ham kattaroq deydigan bo'lsangiz, zakaz asosida 2,5 metrdan 3 metrgacha ham lustralarni tayyorlab berishimiz mumkin bo'ladi. Bizda sifati juda ham yuqori bo'ladi hurmatli obunachilar. Bu lustramizni $250 dan $300 gacha zakaz asosida tayyorlab beramiz. Qolgan lustralarimiz tayyor holatda bo'ladi. Shunchaki qo'ng'iroq qilasiz, xudo xohlasa bir kun ichida buyurtmangizni xonadoningizga yetkazib olib borishga biz harakat qilamiz. Agar ulgurmay qoladigan bo'lsak, 2 kun yoki 3 kun ichida zakazingizni tayyorlab, tunukafoningiz yoki MDF patologingizni o'rnatib bo'lgunga qadar kosmos lustrangizni tayyorlab yuboramiz. Siz shunchaki pulini kartaga tashab berasiz yoki bo'lmasam qanaqadir dastavka qilib pulini berasiz-da, xullas. Berasiz-da aka pulini. Xullas, batafsil ma'lumot berishga harakat qildim qo'ldan kelgancha. Qanaqadir xato kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, albatta fikrlarni kommentariyaga yozib qoldirishlari mumkin. Bizning Andijon Tununkafon YouTube kanalini muntazam kuzatib boruvchi obunachilarimizga yana ham bonuslarimiz bor. Yana ham aytilgan narxdan arzonroq qilib berishga harakat qilamiz. Andijon Tununkafon YouTube kanalimizni kuzatib boringlar. E'tiboringlar markazida har doimgidek usta Shohruxbek bo'ldi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. Rahmat hammaga.